Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi sayohat Germaniyaning mashhur shahridan biri bo'lmoq Karlsruhe shahridamiz. Mana shu inson do'stlar Karl Friedrich. Mana shu shahar asoschisi hisoblanadi do'stlar. Bugun men sizlarga Baden-Württemberg shtatiga kiruvchi mashhur Karlsruhe shahrini sizlarga ko'rsatmoqchiman do'stlar. Qarshingizda turgan qasr bu Karlsruhe qasridir do'stlar. Qani ketdik. Karlsruhe qasrga kiraverar ekan do'stlar, o'rtasida shohlar o'tgan. Qasrga borish uchun atroflari esa haykallar bilan o'ralgan do'stlar. Haykallar Mana do'stlar, qasrga ham yetib keldik. Bu yerda esa yosh bolachalar, ya'ni bu yosh bola emas, aslida bular farishta hisoblanadi. Farishtalar qasrni qo'riqlab turadi. Mana do'stlar, shohlar singari qasrga kirib keldik. Hammaga do'stlar mana shu yerga kelib aylanib ketish baxti nasib etsin. Kirganimizda ikkita fontanga ko'zimiz tushadi. Bir va bu yerdagi ikki. Fontanni yaqindan ko'rish uchun keldik mana. Endi esa ichkariga yo'l olamiz. Badishes Land Museum. Do'stlar, ya'ni Karlsruhe shahri Baden-Württemberg shtatiga kiruvchi ikkinchi eng katta shahar hisoblanadi. Turistlar jamoasi va Camino y Cantarin. Aynan deb qo'yibdi. Mana kirish bu yerda ekan. Ichkariga yo'l olamiz. Hammaga omad do'stlar. Aloqadamiz.